Assalomu alaykum hammaga. Bu videoda yoritish chiroqlarini qanday tanlaymiz va qanday hisoblaymiz, shuni ko'rib chiqamiz. Telegramda tablisa tashlagan edim. Qanday hisoblanadi yoritish chiroqlari? Ana endi o'sha tablisa bo'yicha tushuntiramanda, keyinchalik bemalol hisoblayveramiz. Buni qiyin joyi yo'q. Ko'pchilik yoritish chiroqlarini tanlaganda vattiga e'tibor beradi. Lekin vatti bu lampochkamiz 1 soat davomida qancha tok iste'mol qilishini ko'rsatadi. Özünü tanlamoqchi bo'lsak, agar yoritish chiroqlarini lumenga qaraymiz. Yoritish chiroqlarida doim lumenda yoziladi. Qancha yorug'lik berib bilishi, luxda esa yorug'likni o'lchaymiz. Xuddi kuchlanishni voltmetrda o'lchasak, lux bu yorug'lik o'lchash birligi. Shunda 1 lumen teng 1 luxga 1 kvadrat joy bo'lsa, bu degani 10 lumen beribdi lampochkamiz, vattini farqi yo'q. O'shanda 1 kvadrat joyga tushayotgan bo'lsa, hisoblayotgan bo'lsak 1 kvadrat joyga, shunda 10 lux beradi lampochkamiz. 10 lumen 10 lux yorug'lik beradi. Agar joyimiz 10 kvadrat metr bo'lsa, 10 lumen lampochkamiz yorug'lik berayotgan bo'lsa, shunda o'lchasak 1 luxga to'g'ri keladi. Sababi har bir kvadratga 1 lumendan to'g'ri kelyapti. Xo'sh, ana bu yerda menda 3 xil panel. Bu ikkalasi 9 vatt, bittasi 10 vatt. Ana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Mana bu 9 vattli panelimiz 600 dan 720 lumengacha yorug'lik berib bilarkan. Bunimiz esa 490 dan 540 lumengacha berib bilarkan. Mana bunimiz panelimiz esa 10 vattlik, 10 vatt bo'lsa ham 1000 lumengacha yorug'lik berib bilarkan. Ko'rib turganimizdek, vatti bir xil bo'lsa ham yorug'lik berish qobiliyati har xil. Yana bitta misol, mana bu svetodiodli lampa 120 santimetr uzunligi, öz 36 vatt, yorug'likligi oqimi 2800 dan 2950 lumengacha. Ana bu yerda panelimiz 36 vattlik, bu 4320 lumengacha ekan. Yana bir misol, ana bu lumen setli lampochkamiz, bu svetodiodli. Svetodiodli 15 vatt lampochkamiz 1350 lumen berib turar ekan. Bunimiz esa 750 dan 1000 lumengacha. 1050. Mana shu narsaga e'tibor beramiz olayotganda. O'z-o'zidan savol tug'iladi, yorug'likning necha lux bo'lishi kerak degan. Mana bu yerda tablitsa GOSTda keltirilgan, bu narsa tavsiya qilingan luxlar mana shuncha bo'lishi kerak degan. Sizda sal farq qilsa zarar yo'q. Mana endi hisoblashni ko'ramiz. Aytaylik, 4 ga 4 uyimiz bor. Spalnida 150 lux deb keltirilgan, tavsiya qilingan bo'lish kerak deb. 4 ga 4 bo'lsa 4 ni ko'paytiramiz 4 ga teng 16 kvadrat bo'ladi. 16 kvadratni ko'paytiramiz 150 luxga. 16 ko'paytirilgan 150 lux teng 2400 lumen yoritish chirog'i kerak bo'ladi bizga. Yana bir e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, bu yoritish chirog'i qo'yiladigan balandlikka e'tibor berishimiz kerak. Qancha baland bo'laversa, lumen ham shuncha oshaveradi. 2400 lumen bu uyimizning balandligi 207 bo'lsa, agar undan balandroq bo'lsa, koeffitsenti boshqa xil bo'ladi. Ana bu yerda koeffitsentlar balandlikka qarab, mana shunga qarab hisoblaymiz. Aytaylik, uyimizning balandligi 207 bilan 3 orasi desak, yana o'sha 16 kvadratni ko'paytiramiz 150 luxga, yana ko'paytiramiz 1.2 ga, 1.2 koeffitsentga. Xo'sh, 16 ko'paytirilgan 150 ko'paytirilgan 1.2 teng 2880 lumen kerak bo'lar ekan bizga. Lumenli lampochka, lampochka, panel farqi yo'q. Xo'sh, mana shunda bizga farq yo'q. Projektor qo'yamizmi, panel qo'yamizmi bunaqa yoki lampochka qo'yamizmi? Lumen mana shunga yaqin bo'lishi kerak. Aytaylik, ana bu 7 vattli lampochkadan qo'ymoqchimiz. 630 lumen ekan. Xo'sh, 2880 lumenni bo'lamiz 630 ga. 7 vattli lampochkamiz 630 lumenli ekan. 2880 bo'lingan 630 teng 4.5 ta lampochka deyapti. Shunda biz xohlasak 5 ta qo'yamiz, xohlasak 4 ta. Sizning xohishingizga qarab.
Undan tashqari yoritish chiroqlarini tanlaganda haroratiga ham e'tibor berish kerak. Ko'rgan bo'lsak, qaysidir lampochkalarimiz sariqroq yonadi, qaysilaridir oppoq yonadi. Asosan 3 xil haroratligi bor. Issiq, o'rta va sovuq. Tepli, neytral, xolodniy deydi ruschasiga. Mana bu yerda 2 xil haroratli lampochkamiz. Harorati esa kelvinda o'lchanadi. Mana bu 4000 kelvinli lampochkamiz, bunisi esa 6500 kelvinli. İkalasını vat yan bir xil, gabart yan bir xil, yoruqlilik biriş lüminan bir xil. Mana bir de görüşümüz mümkün. 1080 lümin, bu yan 1080 lümin. Farkı hararatı da. Yortuş çıroqları hararatı qarab qayırlar işletiladi. İssiq yani tiopli rangliler. Spanelarga, dam olish xonalarga qo'yiladi, tungi kayfiyat beradigan joylarga. O'rtacha neytralnisi esa oshxonalarga, ofislarga, kutubxonalarga qo'yiladi. Sovuq xolodnisi esa magazinlarga, tilla buyumlar sotiladigan joylarga xolodni ranglisidan foydalanamiz. Bundan tashqari yana bir e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, bu mana bu narsasi siray deydi. Bu narsa yoritish qurilmasi yoritayotgan buyumni rangini aniq ko'rsatishi. Bu narsa endi oddiy odamlar uchun uncha muhim emas. Endi bu narsa foto studiyada tanlayotgan bo'lsak yoki muzeylar bo'lsa, bu narsaga e'tibor bersak bo'ladi. Aytganlarim asosan svetodiodni yoritish chiroqlari haqida edi. Lampa nakalvini bilan luminsetni lampochkalar uje ishlatilmay qo'yibdi. Sababi hamma svetodiodni yoritish chiroqlariga o'tibdi. Aytmoqchi bo'lganlarim shular edi. Savollar qolgan bo'lsa, Telegramda kanal va guruhimiz bor. Undan tashqari YouTube saytida izohga yozib qo'yishlaringiz mumkin.